Assalomu alaykum do'stlarim, siz Tezkor MMA Hayot YouTube kanalidasiz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Tezkor chiqayotgan yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz. Videoni boshladik. Super yengil vazn toifasiga IBF kamari uchun sobiq da'vogar o'zbekistonlik professional bokschi Shohjahon Ergashev ushbu yo'nalishda sobiq chempion Sabri Elmatis bilan revansh jangi haqida gapirdi. Amerikaga borganimdan keyin shuning ustida ishlashni boshlaymiz. U revanshga rozi bo'ladi. Sababi, agar u jahon chempioni sifatida yana g'alaba qozonganimda men bilan u jang qila olmasdi. Yutqazgani uchun ham bizga qulay bo'ladi. Avval bitta jang o'tkazib, keyin kamar uchun tushamiz. Shunday ekan, ikkalamiz bemalol jang qila olamiz, dedi Ergashev. Eslatib o'tamiz, ular o'rtasidagi bo'lib o'tgan ilk jangda Matis Muddatidan oldin g'alaba qozongan edi. Nima deb o'ylaysiz do'stlar, revansh jangida Shohjahon Ergashev g'alaba qozona oladimi yoki yo'q? O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Muxlislari bormi Shohjahonda? Endi esa afsuski, 23-iyun kuni Qozog'istonning Almaty shahrida MMA bo'yicha oktagonlik 9 turnir o'tkaziladi. Musobaqa doirasida ham yurtimiz Shohjahon Mirzamatov qozog'istonlik vakili Maher Mamedovga qarshi jang qilishi zarur edi, biroq u jarohat olganini ma'lum qildi. Maher bilan jang tayyorgarlik paytida jarohat oldim. Agar u buning ustidan kulsa, unchalik ham kuchli inson bo'lmaydi. Men bizning jangimiz bekor bo'lmasligini so'radim. Uni Octagon 60 musobaqasida mag'lub qilib, keyin esa kichigini deb aytib o'tdi Mirzamatov do'stlar. Shohjahon Mirzamatovga sog'liq tilab qolamiz do'stlar. Muxlislar bo'lsa kommentariyada yozib qoldiramiz. Asosiy xabarga yetib keldik. Meksikalik bokschi Ryan Garcia doping sababli kamida 1 yil janglarda ishtirok eta olmaydi. Uning 21-aprel kuni Demi Heyni bilan jang uchun topshirgan doping testi ijobiy chiqqandi. Ryan Garcia'ning yuristlar jamoasi New Yorkning sport ishlari bo'yicha komissiyasi bilan kelishuvga erishdi. Unga ko'ra, bokschi kamida 1 yilga diskvalifikatsiya qilinadi. Uning 1 million dollar miqdordagi rasmiy shartnomasi gonorari olib qo'yiladi. Golden Boy foydasiga Heyni ham bundan foizlarga ega bo'ladi. 10 ming dollar jarima, shtatning maksimal jarimasi, jang natijasi bekor qilinadi. Bu haqda jurnalist Den Rafael xabar qildi do'stlar. Nima deb o'ylaysiz do'stlar, Ryan Garcia Rossan ham doping iste'mol qilib, Demi Heynini mag'lub qilganmidi? O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Siz qaysi birini muxlisisiz?